Allohim Rahmon Rahim, mehr muruvvat sohibim, sen o'zing bandalaringni haq yo'llariga boshlovchi, yuraklarga niyat soluvchi, niyatni haqiqatga aylantiruvchi zotdirsan. Bugun mana shu qalbda bir orzu yashnayapti. Ota-onamni Ka'batulloh sari olib borish, ularni o'sha muborak makon, sening uyingga, bandalarning eng ulug' sajda joyiga eltish orzusi. Ya Rabbim, qalbimdagi bu niyatni, so'zlarimni, duolarimni ijobat ayla. Ota-onamni o'zingning soyangda asra. Ularning har bir nafasini baraka, har bir qadamini savob, har bir ko'z yoshini mag'firatga aylantir. Parvardigor, ular menga hayot hadya qildilar, mehr bilan o'stirdilar, kechalar bedor bo'ldilar. Endi menga nasib etgin ey Qahhor, ey Karim, ey mehribon zot. Ularni Ka'batullohga olib borish, u joyda Baytulloh soyasida sening nuring bilan yuzlarini yoritish baxtini ato etgin. Allohim, ota-onamni Zamzam suvidagi gunohlardan pok, yuzlarini Masjidul Harom havosiday sof, Ka'ba atrofida aylanayotgan qalblarday halovatli qilgin. Amin. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Chorloving nasibdir bormoqqa hajga, parvona bo'layin Ka'bang sirojga. Gunohimiz o'tib duo ijobga, fazlu marhamating to'la savobga. Salovat aytamiz takbir hamdlar, malaikalar jam bir safda hamma. Amin aytib turar duoga jumla, miskin bandalaring baytingda jamla. Labbayk Allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Zamzam ila qilgum komil tahorat, Safo Marva aro yursam barokat. Hajning ehromiga yog'dirding rahmat, Rasuling yonida topdim sakinat. Salovat aytamiz takbir hamdlar, malaikalar jam bir safda hamma. Amin aytib turar duoga jumla, miskin bandalaring baytingda jamla. Labbayk Allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك